Bismillahirrohmanirrohim. Bugungi darsimiz imlo, ya'ni yozishdagi foyda bo'ladi. Hamzaning so'nggi chegarasi, ya'ni hamzaning so'zning, ya'ni hamza so'zni oxirida kelganda qanday holatda yozilishi deyilmoqchi. Birinchisi mana hamza so'zning oxirida keldi, undan oldingi harfi harakati zamma bo'ldi. Shunda vovni ustiga yoziladi. Mana lu'lu'u, mana bu yerda hamza keldi. Undan oldingi harfi harakati zamma. Shuning uchun vovni ustiga hamza yozildi. Farqi yo'q, bu hamza vovni tagida ham kelib qolishi mumkin. Asosiysi vov bilan birga keladi. Mana imru'un. Yana bir misol. Hamza keldi, undan oldingi harfi harakati zamma. Shuning uchun biz vovni ustiga yozdik hamzani. Ikkinchisi hamza so'zining oxirida keldi. Undan oldingi harfni harfda sukun, ya'ni sukun bo'lib, sokin bo'lib keldi. Shunda biz hamzani chiziq ustiga yozamiz, ya'ni o'zini yozamiz. Vovsiz, alifsiz, yosiz o'zini keltiramiz. Mana. Mana bu misolga qaraylik, yaqqol ko'rinadi. Hamza keldi, undan oldingi harfda sukun. Biz hamzani o'zini yozdik. Bu ikkinchisi edi. Uchinchisi mana hamza so'zining oxirida keldi, undan oldingi harfi harakati fatha. Mana bu yerda so'zning oxirida keldi va undan oldingi harf harakati nima ekan? Dalla harakati fatha. Shuning uchun biz alifni ustiga yozdik bu yerda. Mana oxirini qaraylik, qora'a. Hammamizga ma'lum o'qadi degani. Hamza so'zning oxirida keldi, ya'ni fe'lni oxirida keldi, undan oldingi r ni harakati nima? Fatha. Shunda biz alifni ustiga hamzani yozamiz. Oxirgisi, to'rtinchisi, hamza so'zining oxirida keldi. Undan oldingi harf harakati kasra bo'lsa, shunda yoni ustiga yozamiz. Mana bu yerda qori'u. Qori'un mana o'quvchi degani, r kasrali. Undan keyin mana hamza so'zining oxirida keldi, biz yoni ustiga yozdik. Mana buni qaraylik, shayati'un degani bu so'zning oxirida hamza keldi, undan oldingi harfni harakati mana kasra. Shuning uchun biz yoni ustiga yozdik.